Assalomu alaykum, hurmatli Taqvo Mebel kuzatuvchilari va biz obuna bo'lmay kuzatayotgan подписчик larimiz. Xo'p, bu ishimizni Andijon viloyati, Andijon shahriga olib kelib o'rnatdik. O'ntalik qilib berdik bu ishimizni mehmonxonasiga. Stolimizga keladigan bo'lsak, deraza panel bo'ladi. Uzayadigan qism, o'tiradigan qism deraza panel bo'ladi. Oldinroq yutib tashlasdan ko'rsatay. Yaqinroqdan. Materiallarni, xudo xohlasa, необычный material qo'ydik. Мочалка lari 22 плотный bo'ladi, 6 santimetr balandlikda. Oyoqlarni ham ko'rishlar mumkin. Турецкий fasonda oyoqlari ham. Pollarimizga keladigan bo'lsak, pollarimiz yana 1,20, uzunligi 75. Pollarimiz son taxta bo'ladi. High-tech fasonda ishlab berganmiz ishlarimizni. Xo'p. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekran pastida nomerlarimizni yozib qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, qo'ldan kelgancha tayyorlab beramiz. Rahmat kuzatayotganlar uchun. Obuna bo'lib, layk bosishni unutmanglar. Rahmat.